Hay bolalar, ketdik hayvonot bog'iga boramiz. Bu juda zo'r. Hayvonot bog'iga olib borishadi. Ertaga ha, ertaga ha. Hayvonot bog'iga olib borishadi. Ertaga va kuni bo'yi qolam boramiz hayvonot bog'iga. Biz bilanmiz, sen sen bora qol sen ham ham. Boramiz hayvonot bog'iga. Uzun xartumchali filcha ko'ramiz, katta quloqlar va uzun xartumcha. Yer yong'oqlarini uzun xartumcha bilan yer. Kun bo'yi qolamiz, boramiz hayvonot bog'iga. Biz bilanmiz, sen sen bora qol sen ham ham. Boramiz hayvonot bog'iga. Maymunchalarni ko'ring, ular shovqin qilishar, sakrab aylanishar va shovqin qilishar. Dumlarida osilib la la la. Kun bo'yi qolamiz, boramiz hayvonot bog'iga. Biz bilanmiz, sen sen bora qol sen ham ham. Boramiz hayvonot bog'iga. U yerga bordik, katta qora ayiq va yunglari juda og'ir, qora ayiq voy. Yoniga borma, katta qora ayiq voy. Bu juda xavfli. Boramiz hayvonot bog'iga. Biz bilanmiz, sen sen bora qol sen ham ham. Boramiz hayvonot bog'iga. Dengiz mushukchalari hovuzchada xurillar, baliqlarni yeb va yana xurillar. Ularning bolachalari ham xurillar. Kuni bo'yi qolamiz, boramiz hayvonot bog'iga. Biz bilanmiz, sen sen bora qol sen ham ham. Boramiz hayvonot bog'iga. Kuni bo'yi charchadim, endi uyqum kelyapti. Yo'l bo'yi mashinada endi uyqum kelyapti. Barchamiz juda ham charchadik, chunki kuni bo'yi qoldik. Boramiz hayvonot bog'iga. Biz bilanmiz, sen sen bora qol sen ham ham. Boramiz hayvonot bog'iga. Salom bolalar. Keling, mitti o'rgimchak voy sarguzashtlarini tomosha qilamiz. O'rgimchak bolasi tarnovga kirdi. Shu payt yomg'ir yog'ib, tarnovni yuvdi. So'ng quyosh bobo uni quritgach, mitti o'rgimchak yana tarnovga kirdi. Jajji o'rgimchak juda yoqimtoy. O'rgimchak bolasi tarnovga kirdi. Shu payt yomg'ir yog'ib, tarnovni yuvdi. So'ng quyosh bobo uni quritgach, mitti o'rgimchak yana tarnovga kirdi. O'rgimchak voy menga juda yoqadi. O'rgimchak bolasi tarnovga kirdi. Shu payt yomg'ir yog'ib, tarnovni yuvdi. So'ng
Quyosh bobo uni quritgach mitti o'rgimchak yana tarnoga kirdi. Jalchi o'rgimchak juda yoqimtoy. O'rgimchak bolasi tarnoga kirdi. Shu payt yomg'ir yog'ib tarnovni yuvdi. So'ng quyosh bobo uni quritgach mitti o'rgimchak yana tarnoga kirdi. Sizga ham mitti o'rgimchak voy yoqdimi? Unda ko'rishguncha. Bu mening do'stim janob avtobus. Salom bob. Maktabga ketyapmiz. Sizga qo'shilishing mumkin. G'ildiraklar aylanar, aylanar, aylanar. G'ildiraklar aylanar maktab yo'lida. Qara bob. Anavi yerda ko'cha tekishyapti. Bir kun kelib u gullar, u gullar, u gullar. Bir kun kelib u gullar maktab yo'lida. Qarang, Polli Miss Habbordni yo'ldan o'tkazib qo'yyapti. Miss Habbordga yordam ber, yordam ber, yordam ber. Miss Habbordga yordam ber yo'ldan o'tishga. Qanday yaxshi. Hamma hasharlik qilyapti. Keling tozalaylik shaharni, shaharni, shaharni. Keling tozalaylik shaharni maktab yo'lida. Yaxshilik qilish menga juda yoqdi. Keling yaxshilik qilaylik, qilaylik, qilaylik. Keling yaxshilik qilaylik maktab yo'lida. Ajoyib bo'ldi. Keyingi safar ko'rishguncha. Bolalar, janob yumaloqqa nima bo'lganidan xabaringiz bormi? Yumaloq devorda o'tirar edi. Kutilmaganda yiqilib tushdi. Uni tiklab qo'ymoqchi edi. Iloji yo'qligin ko'rishdi. Yumaloq devorda o'tirar edi. Kutilmaganda yiqilib tushdi. Uni tiklab qo'ymoqchi edi. Iloji yo'qligin ko'rishdi. Yumaloq devorda o'tirar edi. Kutilmaganda yiqilib tushdi. Uni tiklab qo'ymoqchi edi. Iloji yo'qligin ko'rishdi. Yumaloq devorda o'tirar edi. Kutilmaganda yiqilib tushdi. Uni tiklab qo'ymoqchi edi. Iloji yo'qligin ko'rishdi. Bechora yumaloq voy, tezroq tuzalib ket. Salom, doktor bob.
Qandayman, qandayman, ayting doktor qandayman. Qandayman, qandayman, ayting doktor qandayman. Istmangni o'lchaymiz termometrim bilan. Soppa soqsan soppa soq, ketishingda jilmayib qo'y. Salom yana doktor bob. Qandayman, qandayman, ayting doktor qandayman. Qandayman, qandayman, ayting doktor qandayman. Istmang joyda dorilar kerakmas. Faqat suvdan ko'proq ich, tuzalasan sen albat. Faqat suvdan ko'proq ich. Men qaytdim doktor bob. Qandayman, qandayman, ayting doktor qandayman. Qandayman, qandayman, ayting doktor qandayman. Boylaring ham joyida, sen judayam sog'lomsan. Endi uyga bora qol, unutmagin xayrlashni. Rahmat sizga doktor bob, xayr. Hay bolalar, Polli xonimning qo'g'irchog'i bilan tanishishni xohlaysizmi? Polli xonimning qo'g'irchog'i kasal bo'ldi. U qildi doktorga va dedi bo'ling tezroq. Doktor ham keldi o'zining sumkasi bilan. U eshikni taqillatdi tak tak. Qo'g'irchoqni ko'rib keyin boshini irg'adi va dedi xonim Polli uni yotqizing va yozib berdi dorilarni ro'yxatini. Men ertalab qaytaman uni ko'rishga. Xonim Polli qo'g'irchog'in avaylab aslardi. Ustini bosirib va chiroqni o'chirdi. Doktor kelib ko'rdi ertalab va sevindi. Ko'ryapman qo'g'irchog'ing tuzalibdi. Ko'ryapman qo'g'irchog'ing tuzalibdi. Yaxshi bo'ldi, ha? Polli xonim qo'g'irchog'ini juda-juda sevadi. Dombok yonoqlar, nozik iyakli, qizil lablar, oq tishlar, jingalak sochlar, tim qora, ko'k ko'zlari, juda yoqimli, yoqimtoy bu, senmisan? Ha, ha, ha. Dombok yonoqlar, nozik iyakli, qizil lablar, oq tishlar, jingalak sochlar, tim qora, ko'k ko'zlari, juda yoqimli, yoqimtoy bu, senmisan? Ha, ha, ha. Dombok yonoqlar, nozik iyakli, qizil lablar, oq tishlar, jingalak sochlar, tim qora, ko'k ko'zlari, juda yoqimli, yoqimtoy bu, senmisan? Ha, ha, ha. Dombok yonoqlar, nozik iyakli, qizil lablar, oq tishlar, jingalak sochlar, tim qora, ko'k ko'zlari, juda yoqimli, yoqimtoy bu, senmisan? Ha, ha, ha. Bolalar, Jonni uxlashiga qarang. Quyosh chiqdi va uyg'onish vaqti keldi.
uxlayapsanmi, uxlayapsanmi, bolajon, bolajon. Qo'ng'iroq chalinar, qo'ng'iroq chalinar, ding dang dong, ding dang dong. Uxlayapsanmi, uxlayapsanmi, bolajon, bolajon. Tonglar ham o'tdi, o'rdaklar ham g'aqqilar, g'aq, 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 g'aq. Uxlayapsanmi, uxlayapsanmi, singiljon, singiljon. Xo'rozlar qichqirar, xo'rozlar qichqirar, kukuriku, kukuriku. Tong juda yoqimli, shunday emasmi? Ko'rishguncha.